Xalq bilan yuzma-yuz muloqotlardan ko'zlangan asosiy maqsad aholining keng qatlam ichiga kirish, ularning muammolarini tinglash, qonuniy huquq va manfaatlarini ishonchli himoya qilishdir. Aynan shu maqsadda joriy yilning 26-dekabr kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan Andijon tumani 3-sektor hududida yashovchi aholining murojaatlari tinglandi. Sayyor qabulda jami 26 nafar fuqaro qabul qilinib, 28 ta turli masaladagi murojaatlar ko'rib chiqildi. İşga joylashish, sog'liqni saqlash, moddiy yordam olish, imtiyozli kredit ajratish, probatsiya hisobidagi shaxslarni jazodan muddatdan oldin shartli ravishda ozod qilish, O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini tasdiqlovchi ID kartalar rasmiylashtirish hamda boshqa turli masalalarda kelib tushgan murojaatlarning 25 tasi joyida ijobiy hal etilgan bo'lsa, qolgan 3 tasi tegishli tartibda ijroga yo'naltirildi. Xususan sayyor qabul davomida 4 nafar fuqaroga O'zbekiston Respublikasi fuqaroligini tasdiqlovchi ID kartalar, 10 nafar fuqaroga esa subsidiya asosidagi tikuv mashinalari topshirildi. Qabul so'ngida murojaatlarni qo'shimcha o'rganish va qonuniy qaror qabul qilish uchun tegishli sohaviy xizmat rahbarlariga zaruriy ko'rsatma va topshiriqlar berildi.